yo'llar. Ular manzillarni, maqsadlarni, taqdirlarni bog'laydi. Bu yo'llardan har kuni minglab insonlar ish, hayot tashvishlari bilan yelib yugurishadi. Shunday ekan, yo'llar ravon, xavfsiz va albatta ma'lumot beruvchi yo'l belgilari hamda yo'l chiziqlari bilan to'liq jihozlangan bo'lishi kerak. Ana shundagina bu yo'l unda harakatlanayotgan harakat ishtirokchilari uchun to'liq xavfsiz bo'lib hisoblanadi. Bunday yo'llarda harakatlanganda yo'l harakati qoidalariga amal qilish esa xavfsizlikni yanada mustahkamlaydi. Yo'l transport hodisalarini oldini olishda yo'l infratuzilmasi, yo'l belgilari va yo'l chiziqlari muhim rol o'ynaydi. Shu sababli ham Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi va yo'l tashkilotlari bilan hamkorlikda kiritilgan taqdimnomalar asosida viloyatning barcha markaziy ko'chalarida piyodalar o'tish joylaridagi chiziqlar yangilandi va yo'l chiziqlari qaytadan chizildi va yetishmovchi yo'l belgilari o'rnatildi. Shuningdek, xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan avtomobil yo'llarimizda ham bahorgi ko'rik natijalaridan so'ng yo'l chiziqlari qaytadan chizildi. Har tomonlama mukammal va me'yorlar talabida qurilgan, ta'mirlangan, jihozlangan avtomobil yo'llari ramziy ma'noda olganda harakat ishtirokchilari bilan so'zlashadi. Ya'ni yo'llardagi yo'l belgilari va chiziqlar haydovchilarga qanday harakatlanish kerakligini so'zlab boradi. Belgi va chiziqlar bilan tillashishni o'rgangan va unga amal qilganlarning esa yo'llari hamisha ravon bo'lib boraveradi. Viloyat hududida avtomobil yo'llari va piyodalar yo'laklarini ta'mirlash, jihozlash ishlari davom etmoqda.